Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinasiga Zavodskoy Abilsovkasiga setka o'rnatib beramiz hozir. Malibu setka mana ochiqligi shuna katta bo'ladi. Pastga ham kirib ketaveradi, tosh ham hamma narsa kirib ketaveradi, to'g'ridan to'g'ri. Hozir bu setkani o'rnatib beramiz orqa tomonidan. Malibu setka deyilami, shunaqa sotiladi. Kesilib orqa tomondan ustunovka qilinadi. Bamper yechiladi unga albatta. Hamma tomon chiroyli ustunov qilib beramiz. Buni qo'yib berishlari bilan 120 ming so'm atrofida qo'yib beryapmiz. Bamperlar yechiladi, akkuratni qilib qo'yiladi. Hech qanaqa zazor qolmaydi. Briketlarni birinchi videoda ko'ramiz. Ikkinchi videoda ham xuddi shunaqa qilib turadi briketlari. Tayyor holatini ikkinchi videoda qo'yib o'tamiz. Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Ona setga o'rnatildi. Orqa tomonga. Kerak bo'lsa, qo'l qilsa ham kirib ketmaydi mana. Uzoqdan chiroyli turadi, ochilib qolmagan. Zavodskoyni birinchi holatda ko'rsatib o'tdim. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz, etib ko'rish uchun. Hammaga rahmat.